Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz mo'min musulmon birodarlarim, aka-uka va singillarim va musofirda yurgan aziz yurtdoshlarim. Xo'p, bugungi videoyimda sizlarga o'tgan safargi videoyimda yana ikkita programma haqida aytib o'taman. Rossiyadan turib O'zbekiston telefon raqamiga pul tashlash. Xo'p, bugun mana Tezpay va UzPayNet haqida ko'rsatib o'taman. Paygram haqida ko'rsatgandim o'tgan safar. Xo'p, Tezpay kiramiz. Buradan men foydalanmayman, lekin ma'lumotga egaman. Xo'p, mana asosiy birinchi sahifasi mobil aloqa, bank kartasi. Bunga bank kartasiga ham tashlasa bo'ladi. Internet provider, IPTV. Mobil aloqaga kiramiz. Tanlaymiz o'zimizga kerakli bo'lgan kompaniyani va mana duch kelgan raqamni yozamiz. Minimum 5000 so'm deydi. Masalan, mana 12500 so'm qilamiz, chunki Paygramda 12500 so'm bu 100 rubl edi. Xo'p, mana bunda 96 rubl bo'ladi. 96 rubl 2 kopek. Demak, bu Paygramga qaraganda arzonroq ekan. Xo'sh, mana to'lash tugmachasini bosamiz. Tekshirib chiqamiz bir qator va to'lash tugmachasini yana bosamiz. Mana oyna shunaqa oyna chiqardi va ushbu Paygramdagi bunda ham xuddi shunaqa karta ma'lumotlarini yozasiz. Karta nomer, berilgan vaqti, maxsus kod, kartadagi o'tgan videomda bu haqida tushuntirganman. Keyin mana dalshi deb yozilgan knopka yonadi va o'shanga bossangiz keyin SMS keladi. Sizga SMS'ni yozib aplatitni bossangiz kartangizdan pulni yechib oladi. Xo'p, bu programmada faqat mobil aloqaga emas, mana bank kartasi kod qilsangiz ham bo'ladi. Bunda faqat 2 ta ekan, boshqasiga 30 bo'lmas ekan menimcha. Internet provider, internetga va televizionaga ham pul o'tkazsa bo'ladi. Buni o'zim ishlatmaganman, lekin ishlatgan tanishlarim aytishdi, juda ham yaxshi, tez tushar ekan. Mana menyular ham xuddi Paygramda ham bunda. Xo'p, qisqacha ikkinchisi bu UzPayNet. UzPayNetga kiramiz. Bu ham xuddi shunaqa, hammasi bir-biriga o'xshash. Mana kirasiz, yozamiz. Tushgan raqamni yozamiz. Bunda minimum 10 ming so'm ekan. 12500 ni yozamiz. To'lash yo'nalishini tanlaymiz va mana bunda saqlab qo'ysangiz bo'lar ekan tepada. Xo'p. Ma'lumotlarni tekshirib o'tamiz va mana oxirida 1 dollar 74 sent olar ekan bu UzPayNet. 1 dollar 74 sent olar ekan. Kaplatiga o'tsangiz xuddi shunaqa, bunda ham karta nomerlarini yozib ma'lumotlarni to'ldirasiz. Operatorni bosasiz, sizni kartangizdan pul yechib oladi. Xo'p, 1 dollar 74 sent hisob qilamiz. Solishtirib ko'rish uchun. Demak, UzPayNet. Xo'p, mana internet degan joyga kiramiz. Pastda o'rtada turibdi, mana internetga kirdik. Bunda nisbatan ko'proq ekan kompaniyalar. Drugoyga bosib ko'ramiz. Drugoyda buni plus taraflari, mana gazga to'lasa bo'lar ekan, sovuq suv, issiq suv, mana musor degan musorga to'lasa ham bo'ladi, uzenergiya. Paygramda va Tezpayda bu funksiyalar yo'q. Bu programmada bor ekan. Xo'p, endi chiqib turib mana o'rtadagi programma bor, Converter Plus. Mana shunga kirib kursni solishtirib ko'rsangiz bo'ladi. Mana 3 tani tanlab qo'yganman. Funksiyaga kirib, nastroykasiga kirsangiz, mana birinchisi количество валют на экране bossangiz, xohlagan davlatingizni tanlashingiz mumkin. Hamma davlat bor. Mana 3 ta eng keraklisini tanlab qo'ydim. Turkiyada bo'lsa, Turkiyani qo'shib qo'yishingiz mumkin. Koreyada bo'lsa, Koreyani qo'shib qo'yishingiz mumkin. Mana 1 dollar 74 sent qo'ya olaman dedi. Bu bizga
Bu bizga $1.74 sent, почти 120 rublga aylanar ekan. 17545 so'm bo'lar ekan. Yonda 12500 so'm tushadi, qolgan abslugasiga o'tib ketadi. Demak, eng arzoni bu Tespay bo'lib chiqdi. Chunki Tespayda 96 rublga siz 12500 so'm o'tkazar ekansiz. Ana shunaqa gaplar, aziz yurtdoshlarim. Bilamanki, ozgina bo'lsa ham foydali ma'lumot olaldingizlar. Kanalim yengil, qo'llab-quvvatlashingizni so'rayman. Hammaga sog'lik salomatlik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.